20 may Dala Time. Ko'chatlarimizga chopqoqdan keyin dorini soldik. Suvini beryapmiz, xudo xolasa. Bular giloslar. O'riklar mana 50 santimetrga yaqinlashdi. Holatlari zo'r, xudo xolasa. Ko'rishlar mumkin. Deyarli o'ti yo'q, xudo xolasa. Suv ochilyapti. 2025 yil 20 may, xudo xolasa, avgustdan payvandga tayyor bo'ladi ko'chatlarimiz. 2025-26 yillar uchun bularimiz alichalar. Holatlari zo'r hammasi, xudo xolasa. Shaftolilar. Bizni kuzatishda davom etinglar.